Yana bir menga ko'proq berilgan savollardan bittasi bu Sara qaysi mamlakatdan? Sara qayerlik? O'zbekmi, o'zbek emasmi? Bugun shu savolga javob beramiz. Maroko, Marokash, Fes, Mag'rib, xullas har xil nomlarga ega bo'lgan mamlakat aslida Mag'rib deb nomlangan Maroko. Sababini aytib o'taman. Arab mamlakatlari ichida eng g'arbiy bo'lganligi uchun mamlakat Mag'rib deb nomlanadi. Mamlakatda barcha binolari moviy, barcha binolari qizil va barcha binolari oq shaharlari bor. Sara Casablanca, ya'ni Daril Deyba, o'zbekchada oq uy deb nomlangan shahridan. Ya'ni bu yerdagi hamma binolar oq. Mamlakatning saridan tashqari holati menga yoqqan tomonlarini sizlarga bir-bir sanab o'taman. Marokash yalpiz choyi, shakar bilan, apelsin soki, shakar bilan. Tajin ovqati shakar bilan. Xullas hamma narsaga shakar bilan yaxshi muomalada bo'ladigan marokashliklar. Yana bitta narsa, mirshakar aka boradigan joy. Darija deb nomlangan arab tili boshqa arab tillaridan umuman farq qiladigan, ya'niki ular boshqa arablarni tushunadi, boshqa arablar esa ularni tushunmaydi. Bu degan ularga maza, boshqa arablarga esa aza. Bu hammasini bir joyda jamlagan mamlakat bu Maroko, Mag'rib, Marokash. Men esa o'z uyimda uning bir qismini ko'rishdan doim xursand bo'ladigan o'zbekistonlikman. Sayohatlarim davom etadi, sizlar bilan yana cholishamiz. Thank you.